Parranda 7 xazinaning biri. Bu xazina xonadoningiz bir burchagidan turib, oilangiz byudjetiga yaxshigina daromad keltirishi mumkinligini bilasizmi? Unga erishish uchun esa sizdan xohish va harakatchilik talab etiladi xolos. Buning uchun mutaxassislar uy sharoitida aholi xonadonlarida tuxum yo'nalishidagi laman, dekal, highline va radonit uch zotlarini boqishni tavsiya etadi. Hozirda bozorlarimizdagi tuxumlarning aksariyat qismi laman zotlari ulushiga to'g'ri keladi. Ushbu zotli parrandalardan uy sharoitida parvarishlab, bir yilda 250-270 donagacha tuxum olinadi. Parrandalar qo'lbola kataklarda yoki yerda boqiladi. Ular asosan quruq aralash yemlar bilan oziqlantiriladi. Bir bosh tovuq uchun bir yilda o'rtacha 50 kg aralash yem talab etiladi. Demak, 100 bosh tovuqning ozuqa va boshqa xarajatlari yiliga qariyb 2 million so'mni tashkil etadi xolos. Siz o'z uyingizda 100 bosh tovuq parvarishlab, yiliga 10 million so'mdan ziyod sof foyda qilishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? 100 ta tovuqdan kuniga eng kamida 60-70 dona tuxum olinadi. Bir dona tuxum narxi o'rtacha 450-500 so'mni tashkil etsa, kuniga 30-35 ming so'mgacha daromad qilish mumkin degani. Bu bir oyda 1 million so'mdan ziyod, bir yilda esa 12 million so'mni tashkil etadi. Bu masalada hududingizdagi agrofirmalar va tijorat banklariga murojaat qiling. Shunday ekan, 7 xazinaning sirini ochishga shoshiling. Harakat qiling, ham o'zingizga, ham xalqqa foyda. Qo'shimcha ma'lumotlarni tomorqa.mehnat.uz sayti orqali olishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Mehnat Vazirligi.